Mana, azizlar, наконец-то mana hoji singlim Feruza Normatova bilan bugun ko'rishdik. Va nihoyat, necha yil bo'lib ketdi ko'rishmaganimizga. Man sizni hajga borganingizni eshitib juda xursand bo'ldim, judayam, chunki mana shu yosh vaqtida kim borgan bo'lsa, haqiqatdan havasdaman. Ha, baribir Alloh taolo, nima deydi, eng katta sovg'alardan bittasini nasib qilgan deb hisoblaymanda, chunki mashaqqatini ko'rib keldimu. Albatta. Iloyim, qabul bo'lgan bo'lsin, haj Amin. mabrur bo'lsin. Amin. Iloyim, mana hozir shu yerda mezda qilib, Samarqandda diydorlashib o'tiribmiz. Да, mana bu ozarbayjoncha bizlar kafega keldik. Mana shunaqa taomlar. Необычный ekan. Yoqdimi sizga? Sizni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Rahmat, manam. Yilning eng shov-shuv to'y bo'lgani mana Feruza Normatova. O'zi 10 kunlab, 20 kunlab faqat sizni ko'rdik.